Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun siz bilan iqtisodiy islohotlar, xususiy mulkchilikning shakllanishi, O'zbekistonda bozor munosabatlarining rivojlanishi mavzusidagi darsimizni boshlaymiz. Bu dars davomida sizlar bilan taraqqiyotning o'zbek modeli, bozor iqtisodiyotiga o'tilishi, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikning rivojlanishi, mamlakatimizdagi iqtisodiyotning modernizatsiyalash va yangilashni izchil davom ettirish, agrar sektorni rivojlanishi kabi masalalarni ko'rib o'tamiz. Dastlab ko'rib o'tadigan narsamiz albatta 1991-yilda O'zbekiston mustaqillikka erishilgandan keyin amalga oshirilgan ishlar bo'lib hisoblanadi. Albatta mustaqillikning dastlabki yillarida bu bozor iqtisodiyotiga o'tish uchun xususiy mulkni joriy etish masalasi dolzarb masala bo'lib turgan edi. Bunga erkin evolyutsion yo'l bilan o'tilish kerak bo'lgan. Bundan tashqari mana shu bozor iqtisodiyotiga o'tish uchun eski ma'muriy buyruqbozlikdan voz kechilishi shart bo'lib hisoblangan. Demokratik jamiyat qurish uchun ham albatta tadbirkorlarga, aholining o'ziga erkinliklar berilishi shart edi. Bundan tashqari aytib o'tishimiz mumkinki, iqtisodning siyosatdan ustuvorligi yoki bo'lmasa 5 ta o'zbek modelida 5 ta asosiy tamoyillar mavjud. Bu tamoyillardan biri bu iqtisodiyotning siyosatdan ustunligi bo'lib hisoblanadi. Bu albatta birinchi navbatda siyosat yuritishdan oldin iqtisodni yo'lga qo'yib olish, ya'ni dastlab mustaqillikka erishgan davlat uchun boshqa davlatlar bilan iqtisodiy munosabatlarni o'rnatish, hamkorlik qilish, o'z ishlab chiqarishiga ega bo'lish hamda iqtisodni to'g'ri yo'lga qo'yish kabi masalalar birinchi navbatda birinchi o'rinda turar edi. Shu bilan birgalikda bu islohotlarni amalga oshirish uchun davlat bosh islohotchi bo'lish shart edi. Sababi davlatning bajaradigan funksiyasini boshqa hech qaysi bir kompaniya yoki xususiy tashkilot yoki davlat tashkiloti, bironta tashkilot demak bajara olmas edi. Uchinchi tamoyil esa bu qonun ustuvorligi bo'lib hisoblanadi. Jamiyatda agar barcha aholi qatlamlari uchun qonun birdek ishlamasa, bu jamiyat albatta tanazzulga yuz tutadi yoki notengliklar kelib chiqadi yoki qonun buzilishlari mana shu joydan boshlanadi deb hisoblasak bo'ladi. Shuning uchun ham qonun ustuvorligi o'ta muhim hisoblangan. To'rtinchi tamoyilimiz esa kuchli ijtimoiy siyosat bo'lib hisoblanadi. Bunda aholining o'sha bozor iqtisodiyotiga o'tayotgan paytdagi holati, ya'ni ayrim qatlamlarning yashash uchun mavjud bo'lgan o'zi uchun kerakli bo'lgan holatlarda imtiyozlar berilishi yoki bo'lmasa ularni yashab qolishi uchun, yashab ketishi uchun bu juda ham katta ahamiyatga ega edi. Sababi aholining turli qatlamlari orasida himoyaga muhtoj bo'lgan aholi qatlamlari ko'p bo'lgan. Masalan, jismoniy imkoniyatini yo'qotgan odamlar, boquvchisini yoki bo'lmasa ularga qaraydigan qarovchisini yo'qotgan odamlar jamiyatda ma'lum miqdorda mavjud edi. Ularni esa mana shu jamiyatda o'zining yashab ketish qobiliyatini yoki bozor munosabatlariga asoslangan o'sha jamiyatda yashab qolish imkoniyatini berish uchun himoya qilish, moddiy va ma'naviy yordam berib borilishi shart edi. Beshinchi tamoyil esa bu islohotlarning bosqichma-bosqich amalga oshirilishi bo'lib hisoblanadi. Bunda albatta har bitta sohada birdaniga qo'yib yubormasdan, balki bosqichma-bosqich amalga oshirish ko'zda tutilgan edi. Misol uchun oladigan bo'lsak, o'sha xususiylashtirishda ham dastlab aholiga eng kerakli bo'lgan uy-joylar xususiylashtiriladi, ya'ni uy-joylar bilan ta'minlanadi. Keyinchalik esa kichik va o'rta biznes rivojlantirilishiga yo'l ochiladi. Keyin esa katta biznes ham rivojlantirib borilar ekan.
Shu bilan birgalikda mana o'zbek modelining o'ziga xos xususiyatlarini qarab o'tadigan bo'lsak, albatta bu milliy va tarixiy xususiyatlarni o'z ichiga olgan holatda, ularni hisobga olgan holatda amalga oshirilishi kerak edi. Shu bilan birgalikda mana geografik va demografik sharoitlarni ham hisobga olinishi shart hisoblangan. Nima uchunki bu O'zbekiston o'ziga xos geografik hududda joylashganligi yoki demografiyasining o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Misol uchun bizda mintaqamiz umuman O'zbekiston ham kontinental mintaqada joylashgan, ya'ni suv yo'llarimiz yo'q bo'lganligi sababli agar biz dengizga chiqadigan bo'lsak, demak kamida 2 ta davlatni bosib o'tishimiz kerakligi yoki bo'lmasa bizning aholimiz tez o'sayotgan mamlakatlar qatoriga kirishi ham bu asosiy omillardan bo'lib hisoblanadi va mana shu jihatdan ham yuqorida aytganimiz ijtimoiy himoyaga ham mana shu narsa to'g'ri keladi. Ko'p bolali oilalarni ham ijtimoiy himoya qilib borish tamoyiliga kiritsak bo'ladi. Bundan tashqari mana xalqning ko'p ming yillik tajribasi va o'ziga xos milliy mentaliteti ham hisobga olinadi. Bizning xalqimiz o'ta mehnatkashligi bilan, shu bilan birgalikda bilimga, taraqqiyotga intilishi bilan alohida ajralib turadigan xalq hisoblanadi. Endi bozor iqtisodiyotining o'tish bosqichlarini qarab o'tadigan bo'lsak, albatta birinchi bosqich bu bozor iqtisodiyotining qonuniy asoslarini yaratish va narxlarni erkinlashtirishga qaratilgan bo'lib hisoblanadi. Ya'ni bozor iqtisodiyotida o'sha o'tish davrida avval qonunchiligimizda bo'lmagan xususiy mulk to'g'risida yoki kichik va o'rta biznesni, umuman tadbirkorlikni rivojlantiradigan qonunlarning yaratilishini ko'zda tutib boradi. Keyingi bosqich esa iqtisodiyotning barqarorlashtirish va xususiylashtirish jarayonlarini chuqurlashtirishga qaratilgan. Yuqorida aytib o'tganimizdek, dastlab uy-joylar, undan keyin kichik va o'rta biznes va nihoyat katta biznesga ham yo'l ochib borilar ekan. Bunda albatta mana yuqorida aytib o'tdik, bozor iqtisodiyotiga o'tishning o'ziga xos yo'lini belgilovchi omillar mavjud edi. Bularni sanab o'tdi: geografik omillar, tabiiy omillar yoki iqtisodiy taraqqiyot darajasi, aholining an'anaviy va urf-odatlari, ishlab chiqaruvchi kuchlarning rivojlangan darajasi va jamiyatning ijtimoiy yo'naltirilganligi kabi omillar bo'lib hisoblanar ekan. Keyingisi esa xususiy mulkchilikning shakllanishiga qaraydigan bo'lsak, bu dastlabki paytda albatta aholining ehtiyojlariga qarab uy-joylar xususiylashtirildi, davlat tasarrufidan chiqarildi hamda shunga qarab birinchi marta qonuniy asoslarning yaratilishi bilan mulkni davlat tasarrufidan chiqarish va xususiylashtirish to'g'risidagi qonun qabul qilingan edi 1991 yil 18 noyabrda. Keyingi bosqichda esa bu 1992 yil 96 yillarda 1 milliondan ortiq bo'lgan uy-joylarning o'sha xususiylashtirilishi natijasida odamlar uy-joylarga ega bo'lganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Iqtisodiyotda shu bilan birgalikda ko'p uklatli tizim poydevori yaratilganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni davlat mulki, xususiy mulk, aralash mulklarning joriy etilganligi. Aralash mulk degani bu davlat va xususiy sherikchilik asosida yaratilgan mulklar bo'lib hisoblanadi. Endi albatta bizda mavjud bo'lgan o'sha yangi kirib kelgan tadbirkorlikning turlari bu albatta kichik biznes va xususiy tadbirkorlik hisoblanadi. Tadbirkorlik bu jamiyatda o'rta tabaqa vakillarni shakllantirish bilan amalga oshiriladigan jarayon bo'lib hisoblanadi. Unda 95-yilda sanoat mahsulotining masalan 44%, qishloq xo'jaligi mahsulotlarining 97% xususiy sektor hissasiga to'g'ri kela boshladi. Ya'ni bizda 92-yilda boshlangan xususiylashtirish demak jadallik bilan rivojlanganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Kichik biznesni qo'llab-quvvatlash jamg'arma va uyushmalari paydo bo'ldi. Biznes fond, Madad, Hunarmand kabi jamg'armalar tashkil etildi va bular
o'sha xususiy tadbirkorlik va kichik biznesni rivojlantirishga qaratildi. Shu bilan birgalikda yalpi ichki mahsulotning ham o'sib borganligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, 2000-yilga kelganda 31% yetgan bo'lsa, 15-yilga kelib esa bu 56,5%ga yetadi. Ya'ni o'sha kichik biznesning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi. Aholi bandligi ulushi ham 15-yilda 77,9%ga yetib, bu ishsizlikka anchagina barham berilganligini ko'rishimiz mumkin. Eksportdagi ulushimiz esa 10,2%dan 2000-yildagi 27,8%ga 15-yilda ko'tarilib borganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Aholini ijtimoiy himoya qilish natijalariga ko'ra onalar o'limi 2 barobardan ko'proqqa, bolalarning o'limi esa 3 barobardan ko'proqqa kamayganligini, ya'ni ularning mana shu meditsinaning yoki to'g'ri targ'ibotning amalga oshirish natijasida mana shunday ko'rsatkichlarga erishgan ekanmiz. Odamlarning o'rtacha umr ko'rish umri 67 yoshdan 73 yoshgacha ko'tarilganligi ham ijtimoiy himoyaning to'g'ri yo'lga qo'yilganligidan dalolat berar ekan. Aholining ijtimoiy himoya qilish xarajatlari demak bu davrda, ya'ni mustaqillik yillarida 5 barobarga ko'payganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Zamonaviy islohotlar va innovatsiyalar ham bu jarayonda juda ham muhim ahamiyat kasb etdi. 2018-yilda faol tadbirkorlik, innovatsiya g'oyalari, texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili sifatida kiradi. Bunda asosan o'sha texnologiyalarning joriy etilishi turli sohalarga, aytaylik qishloq xo'jaligi, ta'lim sohasiga yoki tadbirkorlik sohalariga demak joriy etilishda ko'rishimiz mumkin ekan. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida hududlarda infratuzilmalarning yaxshilanishi, gaz, svet, elektr bilan ta'minlanish darajalarining oshib borganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Mahalliy yo'llarni, mahallalardagi ichki yo'llarning ta'mirlanishi ham bu davr uchun xos bo'lib hisoblanadi. Shu bilan birgalikda investitsiya muhitini tubdan o'zgarishiga olib keladi bu. Albatta Prezidentimizning 54-95 farmoni asosida amalga oshirilganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, o'zbek modeli asosida barqaror iqtisodiy rivojlanishga erishildi. Inson manfaatlari, huquqi va erkinliklari darajasi ko'tarilib bordi. Shu bilan birgalikda mamlakat jahon hamjamiyatida munosib o'rinni egallaganligini ko'rishimiz mumkin ekan. E'tiboringiz uchun rahmat.